Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni kuzatib borayotgan aka ukalar. Mana bugun haftaning juma kuni 15-noyabr. Hammani juma ayyomi bilan tabriklayman. Bugun biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidagi mol bozoriga keldik. Xudo xolisa qo'ldan kelgancha video olishga harakat qilamiz. Albatta videolarimiz yoqsa video davomida like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz biz kirgizgan va kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizni kuzatishda davom eting, biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana bugungi video syomkamizni ot bozoridan boshladik. Oltiariq bozorimizga ikkita toy kelibdi. Sotilgan ekan, o'shalardan olishga qaror qildik. 5 oylik toylarimiz, bittasi biya, bittasi erkak ekan. 5 450 000 ga ikkalasi sotildi. Boshqa ot kirmayapti. Ikkalasi jupiga 5 450 000 sotilib ketdi. O'shani olib qo'yay deb ertalabdan ot bozoridan boshladik. Bunosi erkaga bunisi? Narigisi biyaga. Nimaga tashib qo'yasiz? YouTube'da. Uyda bormizda yana? So'raganlar ko'pda sotaverasmi uyda ham? Nomeringizni ayting. 90. 90lik. Ayting. 775. 775. 51-52. 51-52. Ismlari? Bahodir. Bahodir akaga telefon qila olasizlar. Mana otlar uyda bor ekan. Shunaqa to'ylar bor ekan, mana. Kelsalar, xudo xolasa mana baholashib olasizlar. Oltiariqdan sizga. Ana hurmatli obunachilar, orqa tomonidan ham ko'rinishi 5 oylik toylar ekan. Ikkalasi ham bir xil bo'yi past. Mana shapkali aka ekan egalari. Telefon qilib nomerlarini aytayotdim. Ko'rib olaverasizlar, uyda bor ekan. Hurmatli obunachilar, yana ikkita otimiz chiqibdi. Biz adashgan ekanmiz, boshqa chiqmaydi, yana ikkita ot keldi. Uni samanimiz erkak ekan, 2 yashar ekan. 12 million baho etishyapti. Hali hech kim baho qilgani yo'q. 12 million aytib turishdi. Bunisi biya ekan, 5 yashar ekan. Bunisini 10 million baho etishyapti. Samanimiz kattaroq ekan bunga qaraganda bo'yi. 10 million biyamiz, 12 million toyimiz aytibdi. 2 yashar ekan narga erkagi. Bunisi 5 yashar bo'ldi. Hali hech kim baho qilgani yo'q. Hozir kirdi mana. Oltiariq bozorimizga yana ikkita katta ot kirdi. Hurmatli obunachilar, mana syomkamizni endi sigir bozoridan boshladik. Akalarimiz ko'proq so'rashgandi. Sigirimiz ikkinchi tug'ishiga bolachasi novvozcha ekan, 7 millionga olindi. 8 litr, 7 litr suti bor ekan. Ikkinchi tug'ishiga mana bolasi novvozcha ekan. 4 kun, 5 kun bo'lib tuqqan ekan. Ola novvozcha tug'ibdi, ikkinchi tug'ish ekan. 7 millionga olinibdi sigirimiz. O'rta holatdagi sigir ekan. Juda katta sigir ham emas, kichina ham emas. Ikkinchi tug'ish. Bolasi novvozchi. Do'stlar, yana bitta sigirimiz olindi ikkinchi tug'ishiga. Bolasi xunajin aka, mana shu xunajin bu sigir enasi 5 million 100 mingga olindi. 5 litr suti bor ekan, kichikroq sigir ekan. 51 ga olishdi, 5 million 100 ming. Bu ham ikkinchi tug'ish ekan, bolasi xunajincha. Kichikroq ekan sigirimiz. Mana. Bolasi qoraqlar ekan, 5 million 100 mingga olishdi. 5 litr suti bor ekan. 51. Hurmatli obunachilar, bu sigirimiz 3-chi tug'ishiga bolasi novvozcha ekan, 1 haftalik bo'ldi. 8 millionga olindi. 7-8 litr suti bor ekan. Qoraqlar o'zimiz jaydari sigirlardan.
8 millionga olindi. 3-chi tug'ishi ekan. Bolasini olib olsa ekan. Bir haftalik bo'libdi bolasiga mana. Novoy bo'lsa ekan, chiroyli novoy bo'lsa. 8 millionga olindi. Do'stlar, yana bitta sigirimiz olindi. Birinchi tug'ish ekan, ikkinchisiga bo'g'oz ekan yana. 7 million 350 mingga olindi, kichikroq. Bolasi novvozcha, qonida 2 oylik yana bolasi bor ekan, aniq qochgan deyishyapti. 5 ta suti bor ekan. Bolasi mana novvozcha ekan, mana 4 oylik o'qdi bolasi. Birinchi tug'ish ekan bu bolasi, qonida ikkinchisiga bo'g'oz ekan. 7 million 350 mingga olishdi. Bu ham kichikroq sigir. So'rashganlarga mana yana bola ham bo'g'oz. $7,350,000. Hurmatli obunachilar, mana bo'g'oz mollarimiz ham sotilibdi, mana sigirimiz 9,200,000 bir hafta 10 kunda tug'ilgan, xudo xolasa. Uchinchisiga ekan bo'g'oz. 9,200,000 olindi. Bir hafta 10 kunda tug'ilgan, xudo xolasa. Chiroyli sigir ekan. Uchinchisini tug'ilgan. 9,200,000. Yerindalar ham qizarib. 9,200,000. Bozor olami kanali. Mana akalarimiz hozir Tarix bozorida turibmiz. Bozor olami kanaliga rahmat, o'tmas uchun video va rahmat. O'zimizga fermer xo'jaligimiz. 8 mingga aka, mana shuni oldik. Mana des. Yaxshi, mana shunaqa mollar. 10 kun 15 kunda tug'ilgan, xudo xolasa. Xolasa tug'adi 10 15 kunda. Oltaradanmisizlar? Bu akalarimiz ana Oltaradan aka mana. O'zimiz Oqtepadanmiz, Oltaroqda Eskara bozoridanmiz. Oltaroqda Eskara bozori. Mana Eskara bilan akalar juda ko'p so'rashganda, mana tanishsa, mana ismingiz nima? Nuriddin. Nuriddin akamiz mana salom aytishyapti Rossiyada yana ular. Hurmatli obunachilar, mana yana bo'g'oz sigirimiz bir hafta 10 kunda tug'ar ekan. 5 million 300 ga bermadingizmi? Birinchisiga 5 million 300 mingga berishyapti. Bir hafta 10 kunda tug'ar ekan, mana xudo xolasa. Kichikroq sigirimiz ekan. Bir hafta 10 kunda tug'ar ekan. 5 million 300 mingga berishmayapti. Bunisi qanchalik bo'g'oz aka bu? 8 oylik qanchaga bordi bu? Bu ham birinchisiga bo'g'oz. 5 millionga 8 oylik mana bo'g'ozimiz ekan. Bu ham birinchisiga bo'g'oz ekan, berishmayapti. Jinebinamdan bitami bular aka? Kelasiz? Yo bormi hali? Xudo xolasa jicham bilan bitadi ekan. 5 millionga olasi, yuqorasi 5 million 300 mingga berishmayapti. Bo'g'ozlarimiz. Ikkalasi ham birinchisiga bo'g'oz ekan. Hurmatli obunachilar, mana ko'chat novvoz bozoriga o'tdik. Bu belgalov novvozlarimiz 5 oylik ekan. Ikkalasi jupiga 12 million 400 mingga olishibdi. 6 million 200 mingdan. Belgalov zotlari. Jupiga 12 million 400 bo'libdi. Besh oylik buzoqlar ekan, novvoz ko'chatlar. Bittasi sariq, bittasi qizil. Jupiga 12 million 400 ming bo'libdi. Hurmatli obunachilar, o'zimiz Jaydari novvoz ko'chatimiz 5 oylik ekan, 4 million 300 ga sotildi. 43 ga sotilibdi 5 oylik ekan. Yaxshi sutga to'ygan ekan. 4 million 300 mingga sotildi novvoz ko'chati.
4.300.000. Bu alan ovasımız, hürmetli abunacı, 6 aylık iken 4.600.000'e satıldı. Bu 4.300.000'e yine kettar ağırken benim. Yok anarken bu ham 4.600.000. Köçerde çırağıyla iken bu yani. 4.600.000'e satıldı. Novvoz ko'chatimiz 7 oylik ekan 5.100.000 olindi. Semiz ekan eti ham bo'yi ham rahat kelishgan novvoz ekan ko'chat. 51 ga olishdi. 5.100.000. O'zimiz jaydari mollarni bolasidan ekan. 51 5.100.000 olishdi. Jigar novvozchamizni 4.000.000 olishibdi. 6 oylikdan o'tibdi. 4.000.000 olindi bu novvoz ko'chatchamiz. Bo'pti, 4.000.000 toza bo'pti. Hurmatli obunachilar, qo'y bozoriga o'tib, ikkala sovlig'imizni jupiga 1.450.000 oldi. Ikkalasi juda arriq ekan. Qarovsiz qolgan ekan. 1.450.000 ga ikkalasi oldi. 4 shagana. 4 shagan qo'ylarimiz. Katta qo'ylar ekan, lekin qarovsiz qolib ketgan ekan. 1.450.000 ga ikkalasini olishdi jupiga. Mana bo'g'oz qo'yimiz 950.000 sotildi. Aka bu necha oylik bo'g'oz bu? Bu egizetchi buni oluvdi. Egizetchi bo'g'ozmi? Suygan oluvdi aka. Ha. Ikkita bolasi qoldi uyida. Ha. Bo'g'oz ekanda aka. Hozir yana bo'g'oz. Bo'g'oz chiqib qoldi aka. Necha oylik bog' bo'g'oz? Aka Qurbon hayitda Qo'chqordan ajralgan. Endi hisoblab ko'ring. 3 oy bo'pti, 3 oydan o'tibdi-da. 5 yarim oy tug'adi qo'y. Bollari bilan olodingizmi? Bollari bilan olodingizmi? Bollari qoldi. Bollari qoldi uyda qoldi, ha, uyda. Qochib qo'ygan ekan-da. 950.000 ga. Nasmi deb yuklab turganmiz. Bir hafta bo'lgan uyda turaverdi. Ha. Pastdan egizak tug'ganmiga? Aka ikkita bolasi qoldi aka. Birinchi tug'ishiga 950.000 ga olindi mana egizak tug'adigan qo'yimiz ekan. So'ygani olishgan ekan, bo'g'oz chiqib qolibdi mana, olib chiqib sotishga boribdi. Egizak tug'ar ekan, egiz bolalarini tashab so'ygani olishgan ekan, yana bo'g'oz chiqib qolibdi. Aytishlariga qaraganda 950.000 ga o'zi olindi mana, 3 oylik, 4 oylik bo'lib qolibdi. Yana bola qo'yimiz bor aka, hurmatli obunachilar. Aka bolasi qo'chqarmi? Sog'lommi? Qanchaga bordi? Qancha dedingiz? Aka ha, 12 dedingizmi? 16 ga bermadingizmi? 1.600.000 ga yana bolani berishmayapti mana. Bolasi sog'liqchi ekan. Yenasiga o'xshagan qora ola ekan bu ham. 1.600.000 ga berishmayapti. Yenasi ham semiz ekanda, o'shani hisobiga qimmatroq so'rashyapti ekan. 1.600.000. Hurmatli obunachilar, mana bo'g'oz qo'ylarimiz bor ekan. Aka, bular qanchadan bordi bular? Mana shu qanchaga bordi? 1.200.000 bermadingiz. Bo'g'oz-a bu ham, necha oylik? 3 oylik. 3 oylik bo'g'oz. Qanchadan sotdingizlarni? Pastli, balandi? 13.5dan. 13.5dan sotdingiz. 3 oylik bo'g'oz bular hammasi. Tishi nechtadan? 4 tish bular. Bularingizchi? Bular yaqin shakllar tug'ish, ha? Qanchadan bular? Borgan narxi? 12 dan
چنیشته؟ بله کجان تو آد بله؟ بر خبته بار بار میتواند کن بر میل 200 میلیون ساتش بده من با واس خویلاره کن 4-6 6 خویلارمیز قشقر دو خویلار دیدیم مه قشقر تاش لغدی مه مرغلان تاش لغدی خویلاری کن حرمت لب نشام منو سوالگمیز 4 شکن بوغاز 1 میلیون 450 مینگه آلش بوده کتتا قویه کن سرق منش قویه مز 1 میلیون 450 مینگه آلش بوده 10-15 کنه توار کن یقنه کن خدا خالطه یلین لره ساق بابده 1 میلیون 450 مینگه آلش بوده بوغاز قویه مز حرمت لب نشام 2 تا قوز قوش خرمزه عرق راقه کن دنبالاری هم پشتی او کن 1 میلیون 200 میگه بیرش میاد بگن آز گینه قصه بیرش بره کن 1 میلیون 200 میگه بیرش میاد بگن حرمت لابو نشم این خسار بغاز خویلارمزده 1 میلیون 700 میگن بیرش میاد بگن چلاسنه تور ایلی بوغاز اکن همه از 4 چیش اکن همه از 4 چیش دن اکن 1 میلیون 700 میلیون بیرشمه یاد سیمز یخشی چرا ایلی قویلار اکن 4 چیش ساره ساره قوی سوراش کن اکلارمز گه بنا تور ایلی بوغاز 4 چیش 1 میلیون 700 میلیون بیرشمه یاد از گنه قصه بیرمنده تورش چلسنه یاد همه از اوزون کتا قویلار اگن هنچه اگه بار دیدیز با کچکرلار ده؟ 22 گه کچکرلارمز 2 میلیون 200 میگه جپونه بیرش میابده آزگینه بلن بتامیش؟ آزگینه بلن؟ آزگینه بلن بتام یا بیرمگنزی بیرسمه؟ 2 میلیون 200 گه بیرش میابده گه قوزه کچکرلار اگن یمله دیگه هم کچکرلار اگه اکی ملیون اکی ازگی بیشمه یاد قوزلار ده دوستان شنیدم که بعین ویدیو سیام که امروز دخواستیت اگر ویدیو لام جالب لایک یا کم زد دیزلایک بسپ از فکری که من اینترنت قبول دارم و کانال ما زیر واجدشون ادناکلاسیک فیس بوک یمو صفحه فلر ده پدری سخلب قلاب قاتلاب توش لعنتی تماس لردیک بذکر داشته دوام می‌دیم.